Assalomu alaykum, xonimlar va janoblar. Men ismim Timur. Dunyo tarixida nom qoldirgan buyuk bobomiz ismlari bilan meni nomlashgan. Bir kuni buyuk zotning shamshirini qo'limga oldim, o'tmishga tushdim. Hozircha bu ajnabiyni zindonga tashlang. Voy. Alvasti. To'ppa to'g'ri, alvasti. Sekin. Zo'rsan. Mushukcha olib keldim. Meni rashkim yomon. Jahlim chiqsa, o'zim boshqara olmay qolaman. Siz kimsiz? Amma Oldimga tush. xayr Parij, salom jonajon Toshkent. Welcome to Tashkent. Ha, do'stlar. Nima bular, samolyotda uchib kelishganmi? Qayerdan ekanligingni unutding shekilli. Смятка люблю. Ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydimi? Bundan allaqanday hid anqiyapti. Selektiv parfyum Jasmine Bergamo. Original Yevropaniki. Bu atirdan sepsangiz, hamma xonimlar bu aromatdan jinni bo'lishadi. Zubday. Endi yana zindonda nima qilyapman? Soqol yulib tashlaymi hozir? Tinchlaning, bek.